Assalomu alaykum, assalomu alaykum ahli YouTube bozor uchun kanali obunachilar. 1-avgust do'stlar. Bugungi sanamiz Farg'ona Kirgili eski bozordamiz. Bozor aylanamiz do'stlar. Video boshlamasdan like'lar bosamiz, xudo xohlasa foydali narsalar ko'rsatamiz. Olmen tog'a, ishlar bo'lyaptimi? Anjolar sog'mi? Rahmat, ishlar bo'lyaptimi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yangiliklar bormi? Hammasi Xitoynikidan olib kelyapsiz, SSRnikidan olib keling, sotaylik maza qilib. Eskilarnikini o'zlari olib ketishyapti. Olib ketishyapti? Ha, o'zingiz bilasiz. Gap yo'q. Anjoni sog'mi? Rahmat, Xudoga shukr. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling. Ko'p kolonkalar, pultlar. Ishlaydigan pultlar, kasetalar do'stlar, qaranglar kasetalar. 20-30 yil oldingi kasetalar do'stlar. Retro. Kim esida bor bunaqa kasetalar? Eslangdan ruchkani tiqtirib aylantirardik orqaga. Dilnura. Assalomu alaykum, tog'a. Yaxshimisiz? Sizlar bo'lyaptimi? Necha ko'paytirib yubordingiz kasetalarni ham? Kaseta ham ko'p. Mana metr. Oho. Kasetalar. Magnitofonlar. Magnitofonlar yangilik ketdi ular qancha ekan? Nima o'zi? 100 litrmi? mingdan tortib 650 minggacha. Koreyskiy, yaponskiy hammasi. Koreyskiy, yaponskiy hammasi ishlaydi. Hammasi kaseta ishlaydi, radio. Shuni qaranglar, nima deyapti bu? Ishlaydi. Gap yo'q. Undan tashqari mana kichkinalarimiz ham bor do'stlar. Kichkina magnitofon so'raganlarga diskli disklar, kassetali disklar, radiomi xullas. Ovullargilar bor. Hop, kolonka. Komplekt qancha chiqadi? Komplekt o'sha ikkovi 450 gasi kam bor, Philips. 450 kami bor. Kam bor, ha. Komplekt kolonkalari bor. Gap yo'q. Kasetalar, Zo'r. AUX, radio Hammasi bor. ishlaydi, hamma zakon. Dastavka qilib beraveramizmi kelishilgan holda? Yaqin o'rta bo'lsa qilib beraveramiz. Mashina bor. Mashina bor, yaqin Uzoqqa o'rtada. bo'lsa kelishamiz. Farg'ona bo'ylab xullas. Farg'ona bo'ylab. Bo'ldi. Nomeringizni ayting. 91 91 662 662 71 71 92. 92 aloqa chiqaramiz. Sog' bo'ling, bo'ling. savdoyingiz bersin. Xo'p, disklarimiz ham bor do'stlar. Kassetadan tashqari disklar ham bor mana. Kino oldin ko'rishardi. Ha. Hali ham disk ko'rishayotgan bo'lsa, mana bular narxi qancha ekan bular? Qimmat emas. Hozir hech kim ko'rmayapti, disklar ham ko'ryapsizlar. Bu tomonda ham bor ekan, bu tomonda ham bor. Bu disklarimiz qancha ekan tog'a? 1000 so'mdan. 1000 so'mdan, ha? 1000 so'mdan tanlab olasiz. 1000 so'm. 10 mingga 10 ta disk beradi. 10 mingga hech narsa bergani yo'q hozir. Gap yo'q. Video boshlamasdan do'stlar, like'lar bosaveramiz. Mana shu telefon uchun podstavka blogerlar uchun qancha ekan? Bu lampamiz qancha ekan, tog'a? 150 kami bor. 150 ning kami bor ekan do'stlar, lampamiz telefonlar uchun. Velosiped ham bor, mana eski oldingi eski kravatlarimiz ham bor mana. Setkali. Zo'rmi? Hali bizni oldingi hali yoshligimizdagi batutda bu. Kim eslagan bo'lsa. Ha, kattasi keldi, so'raganlar gaz Qani kattasi? 5 lik, Gazli kulishni 5 ligi. 800 ming. 800 ming. Nechigacha oshadi bu? Bu 160 ni so'radi. 160 dan hisobladimi? 160 1,5 metrlik bo'ladimi? Va shuncha. Ha, va shunchalik. Gabarit. Gabarit. Zo'r. Qancha qilib beramiz? 800 ming? 700 ming qilib beramiz. 700 mingga qilib beramiz. 300 ming, Bular 300 mingdan kichkinaroqlari. 200 ming, 150 ming, 100 ming. Mana bular yangi chiqqan SSRniki bu. SSRniki ona. SSRniki. Emblemalari ham bor ekan. 5. Gap yo'q. 94 lik. Kravatlar. O'sha kravatlarni ko'rdim. Sizdanmidi? Hozir ko'ramiz. Nomerni ayting bularga. 94 lik. 94lik 439 439 13 13. 13 13 aloqa qilamiz. Kravatlar sizdan bo'lsa nomerni ayting ular. Qancha narxi ma'lumotini bering. 250 mingdan tanlab olishaveradi. 250 mingdan ekan do'stlar. Ayting nomerni. 50 510 11 88 aloqa qilamiz do'stlar. Kravatlarning ham egasi chiqib qoldi o'zi. Biz yoshligimizdagi batut deyapman. Kelishtiraveramiz yani. Bo'ldi aka. Savdoyingiz bersin. Alaykum. Sotiladiganmi bular? Videongizni ko'rib olganman aka, siznikini ko'rib olganman. Sizmisizlar, yaxshimisizlar? Nechi pul olasiz aka shuni? Bu 7,5 million. Bitta ko'rsa bo'ladimi aka? Olyapman-da o'zi prямой ketyapti YouTube'ga. O'zlaringiz ko'rasizlar. Assalomu alaykum. Ko'rasizlar aka. Xudo xolasa. Bu YouTube'da chiqadi. Bo'ldi, 100 dollar beraman bo'lsa. Salqinda maza qilib o'tiribsizlarmi, xolmanglar? Yaxshimisizlar? Olyapman. Yaxshimi? Hech narsa qilmaydi, hech narsa qilmaydi. Hech narsa qilmaydi. Gaplashamiz aka. To'g'ri zerikib ketaman. Bitta shu kameralarini ham reklama qilib beraylik. Kameralar ajoyiblari kelibdi-yu. Qaranglar, nima deyapti bu? Bittalik, uchtalik, to'rttalik, beshtalik, xullas bitta mahalladan qo'yib olsang, hammasini mahalladagi xotinlar ham kerak emas. Kamerani ko'ryapsizlar. Bular qanchadan kameralarimiz? Kameralar 250 mingdan boshlanadi. 250 mingdan. Zo'r. 5 mingdan ya. U eng kattasi qancha anu? Eng kattasi 750 ming. Nechta kamerasi bor uni? Unda 4 ta kamera bo'ladi. To'rtta kamera. Paneldaligi bor, Wi-Fi'ligi bor, ham sim kartaligi. Ham sim karta, ham quyosh paneli. Gap yo'q, mana zo'rlar ekan do'stlar. Ham Wi-Fi'da ishlaydi. Ular garantiyalari bormi? Garantiya yo'qmi? Garantiyasi bor. Установка si bor. Установка o'rgatib qo'yasiz, qanaqa qilishni. Agar murosa qilsak, подписчик lar bo'ladigan bo'lsa, установка si bepul ham. Ana do'stlar, obunachilarga установка bepul bo'lyapti do'stlar. Nomeringizni ayting, telefon nomerini. 91lik 91lik 113 113 3001. 30 01 aloqa chiqamiz. Kolonkalarimiz qancha ekan, kattalarimiz? 380 ming kami bor. 380 kami bor. Arzon narxdagi kolonkalar. Savdolaringni bersin. O, bu tomonda nimalarimiz bor? Yana bitta kravat chiqib qoldi. Hamma kravatlarni sotyapti shekilli. Eski kravatlar. Музыкальный центр larimiz tugab qolibdi. Bitta top xolos. Boshqa narsa yo'q. Qizishar mani. Xo'p, bu tomonda nimalarimiz bor? Bitta aylanaylikchi endi. Kun qizitishni boshlagan do'stlar. Issiq havo. Kompotlar 5000 mizday. Assalomu alaykum. 5000 so'mdan. O'rtada Ikkita kreslo 850 ming ekan do'stlar, divan kreslo ikkita ekan bunda. Tog'a holmang. Qancha ekan bu lampamiz? SSR oldingi. 70 ming kam bor. Ha do'stlar. 70 ming kam bor. Retro. Zo'r. Roliklarimiz ham bor ekan, детский. Aravacha alyumin kimdan ekan? Aravacha qancha? Sizdami? Afabineni qilmaysiz, доверенность beraman. Доверенность beraverasiz. Nomerlari bormi? Qancha narxi? Sotib bersangiz bo'ldi. Arzonroq kelavering. Qancha narxini ayting. Qo'ying endi. Narxini ayting. 1 millionmi? 800 mingmi? 700 ga beraveramiz. 700 ga do'stlar alyumin, ha? Краска tegmagan. Gap yo'q. Mana bu tomonda ham bor ekan, zakadiskaligi. Ha, bizni do'stlar Instagramda ham kuzatib boringlar. Instagramga ham joylayapmiz videolarni, коротки коротки, qiziq joylarda, yaxshi narsalarni, xudo xohlasa 100 mingtaga yaqinlashib qoldik Instagramda ham. Avgustda xudo xohlasa 100 mingta bo'lamiz. Qushlarimiz ham sotilyapti do'stlar. Bu qushlar qancha ekan? Qushlar ham 150, 150 dan. Donasimi? Siz olganim yo'q. Bitta komplekt qafas, ikkita. Qafas, qafas, xullas ikkitasi bilan 150 ming. Olasang bunisini, olasang bunisini 150 mingga qushchalarimiz sotilyapti do'stlar. Yana kam bor. 150 yana kam ham bor ekan. Nomeringizni berasizmi, telefon bormi? Sotilib ketadi bittadan. Ayting. 91lik 127 00 50 52 00 52 aloqa qilamiz. 150 ming kam bor ekan bitta qafas, ikkita qushcha. Savdoyingiz bersin. Xo'p, сверло lar to'killar uchun har xil размер dagi мясорубка lar uchun pichoqlarimiz ham bor ekan. Мерчик larimiz ham bor ekan, резьба ochgan. Ichki резьба deysizlarmi, tashqi резьба deysizlarmi, anaqa kattalar ham bor ekan. Bular qanchadan bularimiz? mingdan deyapman, ichi kam. 30 mingdan yana kami ham bor ekan do'stlar. Oladigan razmerlarida bor. Toshlar ham bor mana. Полировочный круг ham bor. Mana shu полировка qiladimi? Bunisimi? Полировка. Qancha bular? Ushlaganingiz 80 ming. 80 ming. 100 ming. Kattarog'i 100 ming. Randalarimiz qancha? O'zi o'zimi Reklama qilib beraman-da. Reklama. 40 ming. 40 ming. Gap yo'q. Savdolaringni bersin. Zo'r narxlar. Arzon narxdagi so'ragandan kelaverasizlar bo'lsa. 5000 mizday, assalomu alaykum. Xo'p, дальше yuramiz. Qani gilamlaringiz? Ana aravacha. Hali ham olishmadim gilamingizni. Qancha arzonroq qilaylik, olib ketishsin. 350 deyapman, 300 ga beraman. 300 ga beraman. Razmer 3 ga 2 midi? Ha, 2 ga 3. 3 ga 2, 2 ga 3. Xullas, gilamni sotilyapti do'stlar. Opani gilamini olinglar, 300 mingga beraveramiz deyapti. 350 ming so'rayapti ekan, 300 mingga beraverar ekan. 3 ga 2 gilam kimga kerak bo'lsa olding gilamlardan. Zo'r. Nimamiz qancha edi? Velosipedimiz? Mana. Ha, bunisi edi. Bu qancha edi? 600 kami bor. 600 kam bor. Baquvvatdan so'raganlarga do'stlar, 600 kam bor ekan. 400 ga beraman. 400 ga beraveramiz. Yopishtirib ayting, 600 siz vahima bo'lib ketadi. 400 ga beraverlar ekan. Yig'iladigan Yaxshi, hamma yo'q. baquvvatdan so'raganlarga. Nomeringiz necha edi, ayting nomeringizni. 93lik. 93lik 735 735 2906. 2906. Kiyim, menga bitta telefon qildi. Kiyim ham olaverasizlarmi? 30 ming. Komplet, ha, komplet tog'ajon. Bittasi menga telefon qildi, shu oladiganlarning nomerini olib bering, menda bor deyapti. Bolachalarning narsalari ham bor. Bolachalarning narsalari ham bor. Bilmayman, xullas bor deyapti-da. Ilomim bilan mana shu aravacha. Bo'ldi. Aloqa ochib ko'ramiz do'stlar. Hop, oxiriga kelib qolibmiz do'stlar. Salqinda qaytamiz endi, archalar tagida deydi-yu. Bozorimiz do'stlar har chorshanba, shanba kuni bo'ladi. Ma'lumot berib ketamiz. Ertalab soat 7 dan обед gacha bo'ladi. O'zim juda ko'p narsa olaman. Lokatsiya so'raganlarga Telegram kanalimizda lokatsiyamiz, Farg'ona oldi sotdi deb yozsalar ham chiqadi. Sotiladigan narsalar ham bo'lsa, bozorga chiqish imkoni yo'qlar, ya'ni bozorga chiqib sotadiganlar. Tashlasalaring reklama qilib beramiz Telegram kanalda, oladigan odam o'z telefon qilib olib ketaveradi o'zlaridan. Sotilishga yordam beramiz. Telegram gruppamiz bor, Farg'ona Baraqolka degan katta gruppa, anchadan beri yuritamiz. Kreslolar sotilar ekan do'stlar. G'ildiraylik kreslolarimiz. Bular qancha qilib beramiz kreslolarni oxirini? Divani ham bor. Divani ham bor. Общий komplekt qancha qilib beramiz? Ana, divani ham bor ekan do'stlar. 850 ming so'rayapman, kami sizdan. 850 ming kam bor. Ikkita kreslosi do'stlar, hatto divani ham bor. 850 ming kam bor. Qayerda manzil qayerda bo'ladi? Qayerdan olib ketishsin? Tekstil kombinat. Tekstil. Farg'ona Tekstilda. Ha, Farg'ona. Nomerni ayting, telefon nomeringizni. 91 91lik 678 678 27 27 74. 74. Aloqa ochib qolamiz. Bu shlanga ham sotiladimi? Ha, shlanga. Necha metrlik bu? Narxi qancha? Bo'lsa, где-то 15. metrcha bo'lsa kerak. 10 metrcha bor. U 15 razmerda shlang so'raganlarga polietilен oldingilardan ekan, baquvvatidan so'raganlarga. Blogersiz, ha? Ha. Qancha qilib beramiz buni narxini? Narxi metri 2000 dan. Metri 2000 dan olaverasizlar do'stlar. Kami ham bor, ozmoz tushib beramizmi? Ko'p olganiga? Bo'lishi. Bo'lishi 2000. Arzon o'zi. Savdoyingizni bersin. Sog' bo'ling. Nima bo'ldi, Durdona ene? Olib boribdimi? Xo'p. Ayamam olibdi men. Mana bular qancha ekan? Kichkinasi 250, kattasi 350. Kichkinasi 250. Bunisi 350. Kami bor, a? Kelishtirib beramiz. Bular oldingilardanmi? Ester. Esserdiki, baquvvatdan, zo'rdan. Ipi yangi qo'yilgan, a? Parashyut ipimi? Zo'r. Bular arzon mana do'stlar. Dam olgan chiqqanlar yig'iladigan a? Yig'iladi. Bu manzil qayerda bo'ladi? Qayerdan olib ketishsin? Qayerda bo'ladi manzil? Shirkka chiqaman, quvolaymiz. Quvadan, Quvadan ekan tog'amiz. Agar sotilmay qolsa mabodo deyman, yuzdan olib ketishadi kelib. Shu ikkita xolosmi yo boshqa bormi yana? O'zim qilib sotaman. Tayyorlab sotasiz. Nomeringizni ayting. 90 90 lik 164 164 aytavering. 73 14. Aloqa chiqaram, tayyorlab sotar ekan tog'amiz. Savdoyingiz bersin. Sog' bo'ling. Adash yozib oladi. Ishlar bo'lyaptimi aka? Ko'rinmaysizlar, deymizlar. Aha. Xo'p, dальше yuramiz do'stlar. Dальше ichkariga kiramiz. Stels. Bu qancha ekan stelsimiz? 250. 250 ga beramiz. 20 razmerida best ko'rdi do'stlar. Rossiyskiy, ha? Ey, Ukrainanikimi stels? Opa, zo'r ekan nimasi ham. Egalari salqinda deng. Shu g'ildiraklarga arzon qilib beramizmi? Qancha qilib beramiz? Desak, qancha qilib beramiz? Arzon ayting. 150 qilib beramiz. 350 ga 20 emas, 16 mi? 16. 16 razmerida. Bunisi qancha bunisi? Bu qancha ekan? Bu 200 yetadi buni. 200. 250. 350 stelsimiz do'stlar, bu ham rossiyskiy, ukrainalik xullas 3 g'ildirakli ham bor. Keling. Ayting nomerni. 90lik 560 21 45 ishlar bo'lyaptimi? Do'stlar, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Suv quyaymi? Hali завтрак qilganman, завтрак qilib. Xo'p. Xo'p. Telefonlar bor do'stlar, zapchastlar bor, telefon xohlagan zapchastlar ham bor. Arzon narxda telefonlar, aksessuarlari, xullas, knopочный disklarmi, hammasi topsalar ham bo'laveradi bu yerda do'stlar. Qidirsalar ham bo'ldi. Chexollar ham bor. Bular arzon. Нормально работает. Отлично. Rossiyskiy. Ishlar bo'lyaptimi? 9-yil, hamma yo'q o'ziniki. Klassika. Родной. Narxi 89-yil deysizmi? Yaxshimisiz? 89-yil. Qancha qilib beramiz buni? Xo'p, 100 dollar baho aytyapmiz. Ural 100 dollar kami bor. Shunaqa nimalari ham bor ekan, o'ziniki original. Pedallarigacha o'ziniki aka. Gap yo'q. Oxirini qancha qilib beramiz? 1 million 100 ming qilib beramiz. 1 million 100 ga, 1 millionga to'g'ri kelmaydimi? Sotmadik 1 million. Sotmaysizmi 1 millionga? Ural rossiyskiy do'stlar 28 razmerda. Kamamiz qancha 20? 1 million 1 millionga beramiz. Nomeringizni ayting. 90 90 lik 274 274 34 22. 34 22 aloqa chiqaramiz. Savdolaringiz bersin. Flagalarimiz chiqdi do'stlar. 6 ta flaga naqd. 50 litrli, 30 litrli xullas. Flagalar sizlardamidi? Qancha edi? Kimdan u? Qancha flagalarimiz? Sizlar bo'lyaptimi? 500 mingdan. Toza. 500 mingdan ekan do'stlar. Kami bor ha? Qancha qilib beramiz oxirini? 400 ga bo'laveradi ha? 400 ga do'stlar tanlab olasizlar oldingi flagalarimiz toza. 87-yil ishlab chiqarilgan ekan flagalar. Gap yo'q. Velosiped Cherokimiz qancha ekan? 1 million 200. Bo'lishimi yo kam bormi? Bo'lishi. Bo'lishi. Ramasi boshqacha ekanda buni. Ajoyibdan. Cherokee balon 26 razmer, 21 ta skorli. Xo'p, bu tomonda nimalarimiz bor? Televizor chiqdi. Televizorimiz qancha ekan? Televizorda 120 ga beraman. 120 ming. Ishlaydi, o'zimniki. Ishlaydi, Svetnoy, LG. Koreyskiy. Koreyskiy. Zo'r. Ishlashi zo'r. Qani yangilik hech narsa olib kelmabsiz-ku. Ko'p narsa olib kelardingiz. Ham yo'q Toshkentda. Endi bor. Chorshanba kuni ham yo'q edingiz-da. Yo'q, 3-4 kun chiqmadim. Qancha ekan bunimiz? Buni Litrimiz? 100 ming deyapman. 100 mingga beraveramiz. Yo'q, kelishtirib beramiz. 100 ming yana kam bor. Bu plastinkalimi? Ha. Plastinkali do'stlar, 100 ming yana kam bor. Video magnitofon qancha ekan? Video magnitofon 150 mingga beramiz. 150 ming. Tepadagi nima bu? Kameranikimi? Tuner. Tuner. Ha. Tunerlar. Hadi barabanlar. Barabanskiy. Nima bu gantel? Gantel qilib qo'ydim, mana shu turbanchidan chiqib qo'ydim. Qancha ekan bu? 30 ming. 30 mingga berib yuboramiz. Kuchli. Zo'r. Seflar qancha ekan? Seplar ashi 350 ming, tayda 450 ming. 450 ming, 350 ming. Bizda bolasi bor. Farqi shu bolasi borligi uchun. O'chog'imiz qancha ekan sizda emasmi? O'chog'i 350 ming. 350. 300 ga beramiz. Video magnitofon? Video magnitofon 200 mingda 200. Mana turbam o'zidan? mini disk, ha, turba nержавейка. Nержавейка qancha bu? 1.5 55. 1.5 metr. 300 mingga berib 1.5 metrli ekanda. Nomeringizni ayting, telefon nomeri. 90lik. 90lik 633 02 04. 633 02 04 aloqa chiqaramiz. Savdoyingiz bersin. Hop, sog' bo'ling. Xo'p do'stlar, video shu joyida tugatamiz. 22 minut bo'lib qolibdi. Keyingi videolarda ko'rishguncha layklar bosib obuna bo'lib qo'yamiz. Sog' bo'linglar.